tashab ketmaysizmi? Qanaqa pul? Xudo bir qizimga azgina qarashayam demaysiz, boshqa ham demaysiz, ko'chada o'tiribsiz, o'tganini urog'ini, ketganini ketmonini o'rib. O'shanga ham azgina ustiga pul qo'shib olamanda. Voy, bu rosa pulga o'rganibsan deb. Kimma xotinni olsa? Assalomu alaykum. Oldin oyijon edim. Keyin oyi bo'ldim. Keyin ey deb chaqiradigan bo'ldi. Endi anu xotin bo'lmam. Menga qarang, o'g'lim oliy ma'lumotli. Butun mahallangizga kelib, tupoyga chiqarib qo'yibsizlar-ku mana. Adan siz ham qizingizni oling. Men gapga kech qolganman. Men kallam yetmaydi bu narsaga. Bor, adang tushuntiradi. Voy, qani ham shunaqamisan, o'zi maktabda shunaqa eding. O'zi haftada bir marta o'tirishga borsam, nima bo'pti? To'xtang, qayerdiki? A, pul tashab ketmaysizmi? Qanaqa pul? Qizingizga pampersiga pul kerak-ku. Pampersiga pul kerak. Kecha berdim-ku. A, kecha u kechagisi tugadi-ku. A, hozir bugunga boshqa pul tashab ketishingiz kerak-ku. Qancha marta pul berish kerak? Har kuni pul berishingiz kerak. Bir kunda 20 ml pampers taqat. Bilasizmi, qizingiz? Bunaqa deb 20 ta olmayman, xotin. A, xotiningiz uchun beryapsizmi? Bolalaringiz uchun beryapsiz-ku. Men o'zim 20 ml emas, sal tejab ishlatsa bo'ladi. O'zimga so'ramayapman-ku, g'ayrat aka, pulni. Tovba. Kim bolangizga mana pachimochkasiga pul kerak. Unga necha pul berish kerak? Unga ham 25 ming berishingiz kerak. Kecha 15 ming deding, endi 25 mingmi? Oy, kecha u kecha edi, bugun bugun. Bugun oshib ketib qoptimi? Yo'q, bugun shunaqa pul berishimiz kerak o'qituvchisiga. Men o'zim uchun so'rab o'rgatar ekanman. 2 marta, 2 hissa qilib o'rgatar ekanman. Oy, baraka topchir, men pul topolmayapman. Har kuni topib kelgan pulimni bunaqa narsaga ishlatib olaman. Bitta siz ishlayapsiz, g'ayrat aka, bitta siz ishlayapsiz. Bitta siz pul topib kelyapsiz. Ana shuncha erkak ishlayapti-ku. Shu bitta 1-sinf bolani darsligini ham bilmaysanmi? Tushunmaysanmi shu narsani? Yo'q, tushunmayman. Men kallam yetmaydi. 3 ta bolani eplash o'zi bo'yaptimi? Bo'yotgani yo'q. Siz ham birpas uyda o'tirib qaringchi bolalaringizga, ko'rasiz. Mana bu kichkina uxlasa. Voy tovba. Mana bahora bemalol yuradi. Senga umuman ortiqcha harakat ham qilmaydi. Siz pul bermoqchi emassiz-a? Shuncha shu gaplarni aytasizmi? Yo'q, meni kallam yetmaydi, g'ayrat aka. Menga pul tashab keting, beraman. Men tinchgina uyimda ishimni qilishim kerak. Men ishim tiqilib yotdi bundan tashqari. Bering pul. Menga qara. Oyim ham mazasi yo'q. Hech yo'q topib kelgan pulimdan o'sha dori-darmonni olib bermasam bo'lmaydi. Ko'rib turibsan-a, davlaniyasi oshib-oshib turibdi. Nima qilmagin, hech yo'q yordam bergin. Bolani o'zing o'qitib tur, mayli, pampersiga berib ketaman. Lekin oyizga kelganda, oyizga kelganda mazalari yo'q deb oyizni dori-darmon emas, oyimizga deb gapirdi. Xo'p, shu oyimizga dori-darmon kerak. Mazalari yo'q bo'lsa yugurib kelib yetkazasiz. Lekin menga kelganda, men o'zim uchun ishlar so'ramayapman-ku. G'ayrat aka. Bolalaringiz uchun pampersga pachimochkasiga pul tashab keting. Pachimochkasini o'zing o'qitasan pampers. Yo'q, unaqa qilmang. Beravering hammasini. Yo'q, ye, qanaqa hammasini beraman. Nima qildi? Beravering, yetadi mana shu. Shu xolos, o'z yo'lkiramga ham bor. Bu nima? Yo'lkira toping endi. Yo'q, yaxshi bo'ldi. 5000 ni ber, bo'pti, 5000 ni ber. Shu 5000 ham kerak. Shu bilan ketib olaman avtobusda. Kechga qolaman. Ertaga qo'shib berasiz. Xo'pmi? Doğru olamam. Sen o'ylagan, men bitta o'ylab turib harakat qilgan, bir narsalik ham bo'laylik orttirib. Bo'ldi, yaxshi borib keling ishga. Xo'p. Bora qoling. Ertaga yana pul tashab ketasiz. Tashab ketmayman, o'rgat. Tashab ketasiz, o'rgatmayman. Yaxshi borib keling. Birinchi javob, men insonman, diqqat bilan o'qing. Inson doimo boshqa insonning o'rniga qo'ya olishi va shu orqali o'zi hatto harakatlarini to'lashi kerak. Bu siz o'rgatganingizdan boshlab men yaxshi o'qishni boshladim. Voy asal bolam, aqllisan dersan bolajonim. Oyim baribir negadir o'rgatmayaptilar. Oyingni vaqti yo'q, oyingni ishi ko'p. Ukangga qarash kerak, ovqat qilish kerak, kir yuvish kerak. Men o'zim o'rgataman senga bolam. Voy, assalomu alaykum. Shuddamisizlar? Voy, voy buving o'rgilsin sandan. Qani, o'ylaringga bo'ldi bo'lsin. Bugining aylansin san. Assalomu alaykum, quda. Yaxshimisiz? Yaxshimiz. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tinchmisiz?
Vay, qalaysan, tinchmisan? Vay, nima qanaqasan, yaxshimisan? Yuringsanmi, sog'ligingiz yaxshimi? Charchamay, chiroyli bo'lib. Voy, bu kiyimlaring bir ham. Hay endi, bilasan-ku men. Qanaqasan? Yaxshi o'tib qo'yganingni qara, sharaligini o'zing qo'ydim. Ha, o'zim bo'ladi. Qanaqasan, yaxshimisan? Rahmat, yuribsanmi? O'zing qalay charchang, bolalar bilan? Yaxshi, yuribman. Ustasi bilan qiynalmayapsanmi? Bo'ladi. Senga qo'yman lekin. Pampersdan. Voy sizlarga mazza, hozirgilarga. Biz ham men ham shunaqa pampersdan katta qilganman. Hamma pampersni katta qiladi. Qanaqa katta qilish kerak bundan ortiq. Bilsang, har kuni erimdan pampersga pul olaman. 3 tane eplayapsanmi ishqib? Eplayapman. 2 tane zo'rg'a men eplayapman. Uni o'qishlari, voy ishqib. Men eplayapman. Ana mijg'ol kampirlar uyda o'tirgandir, kutib. Undamayaptimi? Unaqa oldingidagi mijg'ovlar qilmayaptimi? Shunday jonimga tegdi. Shunday bildirgim keladi, bilasanmi? Shuni. Senga ham qiyinda, qaynab turish. Mayli, uni buni qo'y. O'sha kuni gapdan keyin qanaqa yetib olding? Yaxshi yetib olding. Voy, men yetib oldim. Sen xo'jayin indamadimi? Kech qolib ketdik-da o'zi. Javradi, javradi. Har kun biram ziqni erim, bilasanmi? Shunday ziqni jonimga tegdi. Aytdim o'zi ham Sitorani erindamadim ekan deb turdim. Bitta pampersga shunaqa ziqnalik qiladi. Shunda ham, menimcha pampers ketadi kuniga deb aldab, sulda ustiga 10 ming qo'yib pul olamanda. Qolgan pullarni ko'rsang, o'zimga ishlataman. Masalan, qilib. Kiyimlar, hamma narsa shuni olyapsanmi? Shunaqa bo'lish kerak o'zi. Bir ham shirin qiz bo'pti, meni qizim yo'q, qara, seni shirin qiz edik. Endi nima qilasan? O'zingiz tinchmisiz, quda? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamay yuribsizmi? Alloh shukr. Ko'chalar hammasi tinchmi? Ha, quda, tinchlikmi? Bunda bir qizimga azgina qarashayam demaysiz, boshqa ham demaysiz, ko'chada o'tiribsiz, o'tganini urog'ini, ketganini, ketmonini o'rib, bekorchimisiz shunchalik? Bekorchi bo'lsangiz, qarashsangiz bo'lmaydi mazgina. Nima deganingiz bu? Ha, qizim bechora o'ralashib ketdi bolalar bilan. Mana ko'chaga olib chiqib, o'ynatib, ko'chada ham mana darsini qildirib o'tiribman. Ha, endi qildirasiz-ku bu bo'lgan ekan. Mevasi sizlarga baribir. Qizim bechora ovqat qilsinmi, uy tozalasinmi, erini ko'yniga qarasinmi, yosh bolaga qarasinmi, darsiga qarasinmi? Ha, bu ular nimaga? O'shunaqa ishni ham qilmasangiz. Aytgancha, o'zi qani? Pampersga ketdilar. Ha, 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 pampersga. Tavba. Voy, ishchim bo'yicha pampersga ham pul bermay qo'yibsizlarmi? Pampersga? Odam ham shunchalik ziqni bo'ladimi? Bolasi uchun qizg'anadi. Tavba. Bizani paytda pampers bo'lmagan-ku, Xudojon. Har kun 10 mingga pampers kiyizadi. Voy, kiydirsa kiydiribdi. Tejamkor bo'ling, kelin poshsha. 10 metr marli olsangiz, mana bunaqa aylantirib, aylantirib, shuncha ishi turib, endi uni orasiga olib, nimasini, dokasini yuvish qoluvdi. Marlisini yuvish qoluvdi endi. Ha, nima qildi bo'lsa? Men o'zim ham yuvib beraman. Siz o'ylaysiz, men o'tiramanmi deb. Men yarim ishini men qilaman qizingizni. Lekin sizga qizingiz boshqacha yetkazyapti shakil. Voy, menga qizim hech narsa yetkazyotgani yo'q. O'zi aholidan, ahvoldan ko'rib turibman. Ya, sovchi bo'lib borganingizda esingiz ketuvdi, og'unizcha. O'g'limni anaqaga beraman-ku, pachimuchkaga maktabdan keyin. Keyin o'sha uy vazifalarini ham o'zing qildirib, o'zing jo'nat deyman o'qituvchisiga-da. Qildiryaptimikan xal? Bilsang-chi, o'shanga ham niyam yetmaydi, va? Yetmaydi, yetmaydi hozirga. Shunaqa qiyin. Shuni ham o'shanga ham ozgina ustiga pul qo'shib olamanda. Voy, bu rosa pulga o'rganibsan-da, pul qo'shib olib. Endi eringni olmasang, sen ham shunaqa qiz, shunaqa qilib olmasang qanaqa bo'lasan bularda? Unaqa qila olmayman. Voy, bola jonim jim o'tir. Qara, qara, yig'layapsan. Nimaga unaqa qila olmaysan? Yo'q. Qilgin. Bilmaysan, senga o'xshagan emasman shekilli. Ma, ma. Ma, unaqa qila olmayman. Repetitorga ham pul bermay qo'yibsizlarmi? A, bola o'qisa o'zi uchun, darsi uchun. A, u bechora qizim qattan ulgursin o'qitib. A, shu shunga shunday repetitorga bersanglar-ku, 10-15 ming hech narsa qilmaydi. Bola bechora yaxshi o'rganadi o'sha yerda. Menga qarang, o'zi qizingiz o'qiganmi? Birinchi sinf matematikasini bila olmaydi. Nima o'qimagan ekan? Men o'zim o'rgataman bunga. Ha, bepaximni men olib kelib sizga tiqib qo'ydim. Ha, yalinib, esingiz ketuvdi. Endi u paytda bepaxim bo'lib qoldimi? Endi shunaqa bo'ladi. Yalinib boriladi, ko'riladi. Qani qanaqa? Bundan buyog'iga mana 15 mingni nima ko'chaga tashlaydimi? Meni o'zim miyam juda yaxshi ishlaydi. Hammasini o'rgatyapman. Mana bolamni 1 sinfda. Baholaringiz nechchi bolam aytib qo'ying? 5. Ana. A'lochi bolam. 5 bo'ladi-da, onasini bolasi bo'lganidan keyin 5 bo'ladi. Meni qizim ham 5ga o'qigan 1 sinfda. Jahonchalik yerga urvarmang, quda. Shunday charchadim. Ko'tarib olinda. Bilasam, hamma joyga borgim keladi. Bir kafelada o'tirgim keladi. Voy, to'xta, katta quva borasan. Hozir kafeda balo bormi senga? Bir shunaqa bozorlarga borib kiyingilarim keladi. Bir anu
bu inadigan kosmetikalar olgim kelasan. Qancha qancha o'rtoqlarim Antaliyada yuribdi hozir bilasan. Tag'nam gaplarga borib turibsan, shukr qil, gaplarga jo'natib turganiga. Bitta shu gapga boraman, qaytaman. Ani nima qilasan bola bilan shunaqada? Shunda ham mani xotin bor-ku, kelgandan keyin javrab ensasi qotib o'ladi. Yo'q, endi qaynanali odam shunaqada indamay qo'yaver, baysa-baysab qolaveradi. Shunaqa ezvaradi, shunda ensasi qotadi kelishim bilan. Bitta gap-ku, nima qilib borsam boribman-da. Ona endi qara, shuncha dardi bor ekan, hamma dardini to'kyapti-da. Hech tamani tushunmaydik işte bana hiç bir olmaydı. Ona yordam verin de borsa bor bor boşumu xotirma buvinga bor deydi. Qanaqa ulguradi, to'g'ri de. Uy ishini qismmi, ovqat qismmi, tozalasinmi, dars qildirsinmi, ulgurmaydi de. Ulguradi. Epli xotin hamma narsaga ulguradi. Qo'ying quda. Bor anaqaga men ham shoshilib ketyapti-dim ishga. Ha, bo'pti, kutib o'tirganmiz. Ko'rishamiz, keyin gapga ham kelarsan, xudo xolasa. Ha, kelaman. Ilojini qil, bilasan-ku, bormasam bo'lmaydimi? Mayli, bo'pti, sog' bo'l, so'rab qo'y. Yaxshi yur, bolalaringni hammasini. O'zingni ehtiyot qil. Xo'p, xo'p, sog' bo'l. Bundan ham chiroyli kiyimlar kiyib ol, gapga. Bo'l. Ha, xo'p, xo'p, harakat qilamiz. Qo'ying quda, qo'ying. Joy gap ko'payib ketdi. Uyga kiramizmi? Ya uyingizga ham taklif qilmaysizmi? Hozir qizingiz kelsin, kiramiz. Bizda toza havoda o'tiribmiz. Hozir kelib qolam. Mana pampersga ketganiga 2 soat bo'ldi mana. Ko'rdingizmi? Qatta yuribdi qiz. Ha, endi yo'qdir, boshqa do'konga o'tgandir. Voy bo. Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom. Voy, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Bolalaringiz yaxshi. Rahmat. Yaxshi keldingmi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Taning sog' umringiz bo'lsin. Alloh omadingizni bersin. Yaxshi. Keliningiz qani? O'sha xonada ovqat qilyapti. Bu yerdan. Oz kelaman. Sardor. Ovqat suyaman, tur. Opa? O'g'lingizni darslarini qidirib qo'ydim. Matematikada hamma narsani uy ishlarini o'rgatdim. Repetitorga beragan pulni menga bera qoling. Voy. Voy, sen yoqibdi-ku. Qanaqa pul? Undan ko'ra sen bitta uka bo'lib, opangga pul bergan. Qanaqa senga pul beraman? Bitta o'rgatsang, o'rgatibsan jiyaningga. Nima bo'pti? Ko'p gapirma, boraman. Xotinni chaqirgin, ovqat suzaman. Kim u xotin? Ay, kim bo'lardi? Qaynanamda. Bor. Bo'loqqa. Menga qarab kimma xotinni otsa? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kimni aytasan? Mani onam aytasanmi? Ha? Qachon xotin dedi? Hozir aytding. Sardor o'tir. Kimni aytasan domi? Bolani otib baqirmay menga. Hech kim aytayotganim yo'q. Hech qanaqa xotin. Desa mani onamni xotin deyapsanmi? Yo'q, qachon aytdim? Hozir mana aytding-ku. Qaynonammi dedi. Mana bu so'radi-yu, to'g'rimi? Qaynonammi dedim-ku. Qaynonamni chaqirib ovqatga dedim-ku. Mana. To'g'rimi Sardor? Hozir shunaqa dedimi senga? Voy, bo'ldi, uzr, ovqat suzolmayman, boring. Namuncha jahlingiz chiqadi. Ke bolam. Mana ko'rdingmi bolam? Eshitdingmi? U xotiningni dastidan nima qilayman, a? Oldin oyijon edim. Keyin oyi bo'ldim. Keyin ey deb chaqiradigan bo'ldi. Endi anu xotin bo'lman. Men unga yomonlik qilmasam bolam. Bolasiga qarasam, ovqatini bersam, anu o'g'lingni darsini butun uzum qildirsam, yana nima qilay bolam? Qanaqa beparosat bu, a? Hali mani yoshimga yetadimi yo'qmi bu? Men shu yoshimda hamma ishiga qarashaman, bolam. Shu umidda kelin qilmadimmi? Shu umidda men seni o'stirganmanmi? Bitta xotiningni tarbiya qila olmaysan. U yoqda onasini tili besh qarich. Onasini tili besh qarich. Onasiga bir nima desang babillaydi. O'sha onani bolasi-da betarbiya, beadab. Oyi, bilmasam. Hozircha arosatda turibman. Bor yo'qol desam bo'ladi-yu, lekin bolalarim ko'zimga ko'rinib turibdi. Faqat insof so'rayapman, Xudodan insof. Bilmayapman.
yechimini topa olmayapman, yechimini. Bunaqa emas edi ilgari. Hayronman. Buni kimdir aynitibdi bolam. Bunga kimdir gapir gapibdi bolam. Shuna qilsa eringni olasan, chiqib ketasan deb kimdir menga aql o'rgatibdi. Mayli chiqsang, qayerga borsang bor. Shu xotining bolalaring bilan bo'lsang bo'ldi bola. Men bir o'zim o'tirib yuraman bola. Qayerda ko'rgansiz onani tashlab ketganini? Mani shuni uchun o'stirmagansiz-ku. Men shuni deb endi oqpadar bo'layman. Endi qanday qilib bo'lam? Mani ham yuragimga ta'sir qilyapti. Bosimim oshyapti. Har bir gapi mani yuragimga chiqsan chiqyapti bolam. Qatta bo'lsa omon bo'l. Sallan oilangni buzish xolamayman men. Sallan oilang buzilmasin. Lekin bu kelinga insof so'rayman Allohdan. Insof bersin. Uchta bolasi bora. Qanday men sallan ajrataman? Senga bir nima desam xafa bo'lishing mumkin bolam. Mendan xafa bo'lma bolam. Aha, olinchi oyga qarang. Opa yaxshimisiz? Xudolar yaxshimi, charchamay? Yaxshi keldinglarmi? Men aytgan joydan kelyapsizlar shekilli. Siz yaxshimisiz? O'zingizmisiz? Rahmat. O'z qanaqa savollaringiz yaxshimi, charchamay? Tinchmisizlar? Ochilar yaxshimi, bolalar yaxshimi? Qalay yoqdimi? Borgan joyingiz? Opa, menga umuman yoqmadi. Voy, ne unaqa? Yuborgan joyingizni qarangda. Menga qarang, o'g'lim oliy ma'lumotli. Endi yuborgan oilangizni qizini qarang. Qiziga nima qildi? Oyday qiz. O'rta maxsus. O'quvi yo'q. Siz tavsiya qilgan qizni qarang. Endi ma'lumoti nima rol o'ynaydimi bo'tdi? Ye, rol o'ynaydi-da. Juda ham katta rol o'ynaydi. Menga bilasizmi, agar oliy ma'lumotli qizni men o'g'limga kelin qiladigan bo'lsam, ertaga nima deydi, mana bo'lajak navaralarimni o'zi tarbiyalab, 4-chi sinfgacha o'qitib, uni o'qimagan qizingiz nima qiladi? Siz hali shunchalik hamma nimasiga ahamiyat berar ekansiz. Men bilmagan ekanman, ey. Voy, siz juda zehningiz o'tkir ekan. Mana mana necha marta sovchilikgacha borgansiz, o'zingiz mana yurgan mahallada. Endi deb borasiz, dasturxonlarga nima qaraysiz, voy chiroyli ekan, boy vachcha ekan, yoki mana bunaqa kamag'al ekan deb qo'ygan narsalarini, mana bu oshovqatini, stol stullariga qarab, uylarini, yo'q, menga u narsa qiziq emas. Ular men, meni o'g'lim, meni kelajagim, hamma narsani mana chiroyli qilib, oilani oila qiladigan kelin kerak. Voy Lolaxon, men hech shunaqa tomonlarga qaramabman. Hech bir tekshirib ham ko'rmabman. Bitta borganda qilib kelaveribman. Xudoga shukr, yashab ketishding-ku. Assalomu alaykum, buvijon. Assalomu alaykum, qarajon. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshilar yaxshimi? Amma yaxshi ekanmi? Ammam dabdala bo'ldilar-ku. Nimaga? Ammam qaynonasini anu xotin degan ekanlar, pochcham kelib urushib berdilar. Ne anu xotin deydi? Ammam birinchi sinfni darsini qildirishga amalmas ekanlar. Men o'zim qildiraman, pulini bering desam, pochchamni gaplarini eshitib dodirab qoldilar. Voy, menga qara, bor, bor, chiq, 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 chiqing. Ja, bilag'on bo'lib ketibsan, ey. Mana, opa nima dedim? Bo'pti, oyi, mayli. Chiqish shart emas. Ha, bo'pti, xo'p. Voy, Sitora, ketyapsizmi? Voy, assalomu alaykum. Qanaqasiz? Yaxshisiz? Rahmat, o'z yaxshisiz. Yaxshimisan? Yaxshimisiz. Yaxshi ketyapsizmi? Nega ketyapsiz? O'tirmaysizmi, Sitora? Voy, o'tirdik, kenayjon. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, rahmat. O'z qanaqasizmisiz? Uydagilar yaxshimi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, yaxshi o'tiribsizlar. Rahmat, ha. O'z yaxshimisiz? Ha, rahmat. Yuringman. Baribir o'tirganim bilan ja, qanaqa kutardinglar, kenayjon? Voy, ne unaqa deysiz, Sitora? Ha, eshitdik. O'g'lingiz bir kun uyimga borib, butun mahallangizga kelib, tupoyga chiqarib qo'yibsizlar-ku. Mana dva Sitora. O'g'limga azgina matematikadan yordam bergan ekan, shunga endi butun mahallaga. Yo'q, Sitora, bo'lmagan gap. Ne unaqa deysiz? Biror marta shuncha yil kelin bo'lib, sizlarga shuna qildimmi? Eshitdim-ku, kena. Yo'q, bo'lmagan gap. Endi biz tupoy, siz endi aqllisiz-da. Voy, ne unaqa deysiz, Sitora? Eslan, bitirganmiz, biz qatta bitirganmiz, hech qatta bitirmaganmiz, maktabni bitirib erga deb ketganmiz bu. Bunaqa gaplar gapirmang, Sitora. Agar siz ham qizingizni oling, men gapga kech qolaman. Qanaqa gap? Yo'q, ovqat bor, men bilan hali uxlagan. Ovqatni tayyorlab qo'ydim hammasini, o'zingiz yog'ini qilarsiz. Bugun gapim bor degan men. Yo'q, ozgina ushlab turaman, qilib ber. Ovqat. Yo'q. Uyuyup edin bana, uyuyup edin bana, uyuyup edin bana.
Hamasını qildim ku, o'zingiz bilog'ini qilib qo'yarsiz, ovqatni. Yo'q, qara. Kech qolamman. Yo'q, kechga qolamman dema, endi qilib berib ket. Ey, nima bo'ldi? Yo'taldim. Yo'taldim. Bilog'ini qilib qo'yarsiz. Ishi qizlar ham. Mana qara. Bu pampersini taqmaganmisan ustunga? Bugun pampersga pul berdingizmi? A, adasi. Pampersga pul berdingizmi? Berdim. Shunaqa bo'ladi. Qachon berdingiz? Bugun kecha berdim. Kecha berdim-ku. Yo'q, qayerga ketyapsan? Hozir. Voy, kelinglar. Qanaqasizlar? Nimaga hali kiyinmaganmisan, to'g'ri? Kelinglar. Ha, kiyinmadim. Yaxshimi? Charchagan ham kiyinmadim. Qanaqasizlar? Qamchilar. Ha, nechi bo'ldi? Yaxshimisizlar, voy. Bora, nafasni o'yladi. Yo'q, siz tayinlanaman. Bor kech qolamiz. Ko'rinishingiz zo'r, voy. Har doim kech qolasan. Bor, kiyim bor. Nima qilasan, bora deyman. Sen qolasan. Voy. Men tushunmayman. Voy, adin tushuntiradi. Men kalam yetmaydi bu narsaga. Bor, adin tushuntiradi. Voy, qani ham shunaqamisan, ey o'zi maktabda shunaqa eding. Qanaqamiz? Qolamiz bir xilmiz. Yo'q, biz yana yaxshiroq edik. Kollejlarda darslardan qochib, ko'chada yurganlarimiz esingizdan chiqib qolsin. Qo'yasizmi? Nima qilardingiz? Hozir bitta gaplashib, qop ketamiz. Bor, kiyim tushib, kafega borib o'ynaylar. Voy, kiyinib chiq, keyin aytamiz. Boshingizga ro'molni tasha. Xo'p, xo'p, sizlar chiqib ketdingiz, faqat xo'pmi? Voy, bola chaqalaringchi, tashab ketasiz. Qay tashab ketdingiz? Chiqib turinglar, hozir chiqib. Bo'pti, bo'pti. Butun o'rsiragan, o'rsiragan. Qara siz bo'ladi-ku. Orqamda anunisi ham kelyapti, bunisi ham kelyapti. Nimaga tushuntirib bermading endi? Nimani tushuntirib beraman? Ha, bitta kitobdagi shu oddiy bir gapni tushuntirib bera olmaysanmi? Ha? Pachimuchkaga pul bering dedim bugun. Bermadingiz. Mana o'tirib hech narsani tushunmasdan. Menga qara. Pachimuchkaga olib bormayapsan-ku, to'g'rimi? Ukang qilib beryapti-ku hamma darsiga. Ha, xudoyim. Bir marta qilib berdi ukam. Har doim qilib berayotgani yo'q. Ey, qo'y, boshimni og'ritma. Ovqatni qilib berib ket. Mana buni tegini almashtirib ber. Pampers yo'q, shunaqa bo'ladi. Tegini qanaqa bo'ladimi? Mana boshim raso bo'ldi hozir. Yana raso qiladi-ku bu. Ovqat o'zingiz qilib olarsiz, shoshilmayman men. Gapki boshim kerak. Bolalaringizga qarang, o'tir akayim bilan, xo'pmi? Mana o'kiga o'ychan. Adem bilan o'tir. Olib ketgan hech bo'lmasa shuni. Nima bor? Borib keladi aylanib. Gapni hech kim bolasidan bormaydi. Aylanib. Hozir ham 3 ta bola bilan qiynalib qolaman hozir. O'tirsin, yo'q. Qarab o'tiring. Tez kelin. Mayli, dugonalaring kutib turibdi, indamayman. Lekin borib kelgin, sen bilan boshqacha gaplashamiz. Ta'lim. Namchi kelmaydi bu, ha? Kel, qarang-chi. Kiyotlar bo'lamman. Salom yuguraverma qizim. Onang shunaqa. Oyim tug'ilgan menga tuqqan onang. Ha. Voy, jonim, jonim. Qonni ochdi buni. Voy, jonim. Ya, anoni siyomi. Bor, mana sutkasi. Shu sutini bering. Sutkasi tiqma. Mana bolamman, jonim, mahsul. Kel, qizim, kel. Ba, qarasang-chi, qizim, kel, senga. Kel, kel, bolam, bu yoqqa kel. Qara. Ana, opasi. Ana. Qonsonmas, mana men kunim bilan shunaqa qarayman bu boldaga. Abu Bakr qani? Ana, Nariyoda dars qilyapti. Ana, keldi Shakil. Keldi Shakil. Kel. Keldingmi? Nima baqir chaqir? Nima baqir chaqir? Mana yig'lavotdi. Usha buni. Usha. Mana ushiyan. A kim ushiydi bo'lmasa? Qorni ochib yig'layapti. Qachondan beri? Qara. Qara dormi? Nimani qarayman, ne baqiryapsiz? Yig'layapti-ku. Yig'laydi deb bola bo'lganda. Menga qara. Ichyapsan? Ne ichaman? Sen ichib keldingmi hozir? Ay,
Ayha, içtim. Nima bo'pti ichsam? Hammasi ichdi. Qo'shilib ichdim mana. Nima bo'pti shunga? Ha, kelib qolishdi. Yaxshi keldingizmi? Nega yozuvi bor o'yin? Necha soat bo'ldi ketganing? Necha soat bo'pti? Shunchalik nima mana? Odamga o'xshab ko'chada ozgina yayrasam nima bo'pti? Odamga o'xshab yayraysan, endi yayratamasan. Nima qilasiz? Qara bunga. Choni achmayaptimi? Shuni ham eplamaysizmi? Eplab o'tirdim shuncha payt. Qorni ochqadi buni. Minnat qilyapsizmi? Menga qarang, o'zingizni kimni bo'ylayapsiz? A? Sizlar uchun nima ish qildingiz? Nima qildingiz menga? Bitta shu bolani ozgina qarab o'tirganingizlarga. Bitta shu bola emas. İkide üçte bular. A bile uzun uzun yepliydi. Yepledigen bosa. Ya yepledigen bosa sen yok ya. Kısın hasta doğru mu? Alayım bolesi. Böyle kim? Oğlum şaptırın. Benim için. Oğlum dur geldim yok. Siz bilen bitti çoğudu yaşayayım ben. Ben bu bolla bilen. Siz mal için ne işin koyduğunuz gel. Hadi şuna kal mı? Ne mi şuna kal? Bitti çoğudu yaşaş. Sanki şuna kal orta şalakı kaldı. Demek sanki şu dugonalarıyla çıkıp koçama koça sangıp. Bana şuna kanki bir içip. Yomon yo'lda kelishing yo'q edi, to'g'rimi? Nima uchun minnat qilasiz? Nima qilib qo'ydingiz men uchun? Nimadir olib berib qo'ydingiz men? Menga qaray, kelin pochta televizorni yeng. Erga ham shunaqa muomala qiladimi? Ehtiyotsiz jay indamagan sari. Oyi, bo'ldi. Bunga gapirish kerak emas. Bo'ldi. Sen bilan yashamaymiz biz. Shundaymi? Sen bolalarga ham qarashib olmaysan, erga ham qarashib, endi oxiri sakrashga tushding. Bo'ldi. Menchi, siz bilan yashayman deb o'ylayotganim yo'q. Mana uchta bola o'zingiz eplab nima qilsiz qivaling. Menga qarab senga bola ham kerak emasmi hali? Ana. Oyi. Ana. Men bu bilan yashamayman. Bo'ldi. Kerak bo'lsa bularga ustoz yollayman. Qariydi o'zlari. Ya yashamayman umuman. Qutulganim rost bo'lsin. Bo'ldi, ona qizim ket. Yo'q, ona ket. Astagfirullah, Alloh inson bersin. Mana ne? Qattan kelishing shu kelishsan. Sudlaringni qara. Necha bo'ldi oy soat? 6 dan boshdi bolam. Ovqat qiladigan mahal bo'ldi. Uyiga borib ovqatingni qilib, bola-chaqangni qarab o'tirmaysanmi? A, qaynonangni hurmatini qilib o'tirmaysanmi? Voy. Qaynonam ani xotinmi? Qo'ysangiz-chi oyi. O'zi haftada bir marta o'tirishga borsam, nima bo'pti? İçsem içipman, hamma kızla içti. Ben de koşulup içtim. Oy, onayın uğur çarçadım hammasidan. Ayniqsa ani kuyovingizdan, xotinidan vabshe charchadim. Hamma xato o'zimdan o'tdi, bolam. Hamma xato o'zimdan. Boshim oldi. Mana seni kam pahim, latta pahimliging. Nima bo'l? Oyi. Endi nima endi? Hozir shu kelib o'tirib, sen endi yashamayman demoqchimisan? Yashamayman uyda. Uchta bola ham bor aka, bolam uyda sen chekish bo'lmasan. Men o'ylayman, faqat o'ynasin anani. Voy bolam, bolam uchta bolani zo'r qilib, uning o'g'li. Charchadim hammasidan. Voy bolam, hamma aytmanda, hamma aytmanda. Ketdim, urushdim, chiqib ketdim. Voy, gapiraveradi anu, kuyovingiz bilan xotin gapiraveradi. Anu xotin demagin, o'sha kuyovni onasi o'sha, seni qaynoning, seni oying o'sha. Uyalmaysanmi? Sharmanda qilding-ku meni. Hozir shu ahvolingda shu tentirab mahalladan kirib keldingmi? Nima bo'pti? Mahalladan kirib kelsam nima bo'pti? Odamlarning ko'ziga qarab qarayman. Ey, odamlaringiz gapiraveradi. Bugun gapiraveradi, ertaga bo'ldi. Voy bolam, voy bolam, o'sha bugun gapirgan gapi ham odamga og'ir botishini bilasanmi? Voy bir umrli meni umrimni qisqa qilding. Qisqa qilding sen, qisqa qilding. Qilmay, oyi. Hamma ayib o'zimda. Hamma ayib o'zimda. Hamma ayib o'zimda, bolam. Hamma ayib o'zimda.